Assalomu alaykum Diyorbek Uz kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Hurmatli tomoshabinlar, molda o'ta gullar kelib qoldi sizlarga. Bugun yoritib obzorni qilib beraveramiz. Xudo xolasa molda udarlari keldi mana jigarlar. Son 2 bosh rossiyskiy tozalardan, o'ta gullardan, sifatli original nomer 1lardan kelib qoldi. Ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar, like da bosib qo'yinglar, kommentariy yozaverasizlar. Biz xudo xolasa videoni boshlayveramiz. Bugun 2026-yil 26 mart hafta kuniga payshanba. Videomiz bo'lyapti mana Farg'ona viloyati Bo'ydi tumani Cho'mbog'ish Qo'ng'irotda. Inshaalloh rossiyskiy g'unajillarda gullardan, tozalardan, nomer 1lardan keldi. Ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar. Xudo xolasa jigarlar unaqa ko'p bas, soni 2 bosh. Ozgina esa ozgina. Bugun o'ta qattiq video bo'ladi, tomosha qilib turaverasizlar, like-ni bosib qo'yinglar. Like esdan chiqmasin. Mana shunaqa like-lar bosib kuzatib boraverasizlar. Xudo xolasa o'ta mollarni originaldan keldi mana. Rossiyskiy g'unajillar qochishga tayyor. O'ta sifatli original mana. Korobkalari to'rt burchak. Bellari beldor o'ta zo'rlarda mana. Korobkalari ham zo'r, bellari ham o'ta polvonidan deydi-yu. Ostlari oq yelin, so'skasi uzun. Sigir bo'lsa ham o'ta chiroyli sigir bo'ladigan mollar bo'ladi bular. Xudo xolasa olgan odam baraka topadi. Narxini o'ta yo'lda qilib yengil aytamiz. Like bosib kuzatib turaverasizlar. Bo'ylari jigarlar 1.25 1.30 atrofida. Rossiyskiyni gullaridan, tozalardan. Xudo xolasa molni originallari bizda bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qochishga tayyor. Uylarga olib borasizlar. O'z alomatlari kelib turibdi. Xudo xolasa qochishga tayyor. Novvosga qo'yib boqaverasizlar. Bo'g'oz qilib sutni sog'ib ichaman deganlarga o'ta zo'r bo'ladi mana. Korobkalari ham o'ta go'zal. Turishiga bitta baho beringlarchi jigarlar. Rossiyskiy mollar. O'ta originallari, o'ta zo'rlari. Molni zo'ridan so'raganlarga mana shu videoni podlasta qilib qo'yasizlar. Jo'natib qochma xunajin kerak deganlarga ulashib qo'yasizlar videoni. 1.25 1.30 atrofida bo'ylari. O'ta zo'r qochishga tayyor, sifatli, naslli xunajlar mana. O'ta zo'r, oyoq qo'llari sog'lom, yashurga oqsilga emlamalari qilingan. 100% garantiyalar bor. Korobkalar nima deyapti jigarlar? Korobkalar to'rt burchak. O'ta zo'r, o'ta sifatli. Ostlari oq yelin. So'skalari o'ta zo'r. Olgan odam xudo xolasa baraka topadi mana. Molda o'ta gullarda ranglari ham kelishgan jigarlar. Ranglari ham kelishgan, bir-biridan qolishmaydigan mollar. Kelalarni ham ko'rsatib beramiz. Kalalari ham zo'r jigarlar. Like-ni bosib qo'yinglar. Havas qilganlar kommentariya mashalloh deb yozib ketaverasizlar. Rossiyskiy g'unajin ishqibozlarga. Nomerlarni ekranga qoldirganmiz, og'zaki ham yetib ketamiz. 88lik 204 47 00. Aloqaga chiqaverasizlar, narx o'ta bomba, yengil qilib beramiz. Albatta aytilgan narxga sotilmaydi. Narxi yengil qilib beriladi. Narxini ham aytamiz mollarda. Gullarda bitta narxini yengil aytamiz. Olgan odam xudo xolasa baraka topadi. Narxi jigarlar 60 million so'm kami bor. Jupiga olaman deganlarga. Endi tanlab olishlariga qarab narxlari o'zgaraveradi. Endi jupiga olsalar yaxshi-da, bizga ham jupiga kelgan, jupiga sotsak bizga ham yaxshi bo'ladi. 60 million so'm kami bor. Dastavkasi vodiy bo'ylab qilib berib, o'zimiz eltib olib borib beramiz. Xudo xolasa molni gullar, molni gullarida mana bizda bo'ladi. Ishqibozlar aloqaga chiqinglar jigarlar. Rossiyskiy mollarda o'ta originallarda. Bitta oilani tervatadigan o'ta zo'r mollar bo'ladi. Rossiyskilar serqaymoq, o'ta zo'r xunajillar. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlar ekranda. Tortinmas aloqaga chiqinglar, narxlarni o'ta bomba qilib beramiz. Babi aytilgan narxga sotilmaydi. Ozgina tushib beramiz jigarlar. O'shancha aloqaga chiqinglar, 60 million so'm kami bor. Dastlabkasi vodiy bo'ylab. Xudo xolasa shunchalik bizni kuzatib, qo'llab-quvvatlab turganlaring uchun rahmat. Chorvalarga omad. Yana videolar qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'ysalang, mollarni o'ta zo'rlari biz kanalda chiqaveradi. Bizni qo'yayotgan videolar ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Xudo xolasa videoni shu yerga yakun yasaymiz. Gazini bosinglar, laykni bosib qo'yinglar. Hammalarga rahmat, chorvalarga omad.